Necha baho? Hamma скидка da o'zi. Скидка dan tashqari установка si ham ichida qilyapmiz. Hali bunday yangilik bo'lgan emas. Bo'ldi. Скидка bahodan tashqari yana nima qulaylik qilib berasan, shuni ayt. Lekin доставка bilan установка si ichida qilib beryapsiz. Ichida, xudo xohlasa. Bo'ldi. Sani kanalingdan kelsalar bo'ldi. Bu lyustrani ko'rib turibsiz, qarang. Bu lyustra qimmat lyustra. Buni bahosi necha so'm? Buni bahosi o'zi 1,5 million sotilgan. Sani kanalingdan kelsalar 1 million 100 ming qilib beramiz. 1 million 100 ming so'm beriladi. Yana bu lyustra necha so'm yana masalan? Bu lyustra o'zi 130 ming so'm sotilgan, 90 ming so'mdan qo'yib beramiz скидка da. Bu скидка da 90 ming so'm. Endi mana qarang. Yana bu Xohlasalar трубка ni 40 lik размер i bor. Mana bahosi 180 ming, 160 ming so'mga sotilgan, 140 ming so'mdan qo'yib beramiz. Buni 140 mingdan berasan. Qara, meni hamma narsadan lyustra olaman desalar, скидка bahodan tashqari yana nima qulaylik qilib berasan, shuni aytaman. Скидка dan tashqari hamma xonasini olgan bo'lsalar, доставка si, установка si ichida qilib beramiz. Bir обед ham bormi? Обед i bor. Palov. Palov. Biza Xon Dekor обои magazindamiz. Shunday lyustralarni arzon narxda qo'yib berjakmiz. Bundan tashqari доставка sini ham, установка sini ham ichida qilib beradilar. Hozir ko'rsatib o'tamiz. Shuda hamma lyustralarni sizlarga bir qator ko'rsatamiz. Hammasini qo'yib beraman shuni скидка baho. Hamma скидка da o'zi. Скидка dan tashqari установка si ham ichida qilyapmiz. Hali bunday yangilik bo'lgan emas. Bo'ldi. 3-4 lyustrani hozir bahosini aytib o'tamiz. Xon Dekor обои o'tib, подписка ni bosinglardan ekrandagi nomerga xabarlashib beringlar. Yana bir qiziqli joyi, bularda bo'lib to'lar ham olsangizlar bo'ladi lyustrani, yurtdoshlar. Ha, yangi 40 lik размер ni ko'rsatdik. Buni ham 5 xil rangi bor. Ava. 140 ming so'mlikini. Keyingi modeli 50 lik размер bo'ladi. Buni ham 4-5 xil rangi bor. Buni bahosini 250 ming so'mdan qo'yib beramiz. Keyingi размер 55 liki bor. 55 likini bahosi 320 ming so'mdan qo'yib beramiz. Keyingisi 60 lik. Buni ham 4-5 xil ranglari bor. Shu 60 lik. Ava, 60 lik bo'ladi. Bahosi 350 ming so'm. 350 ming so'm. Keyingisi 75 lik уже yana kattaroq 75 lik diametr. Buni ham bahosini 520 ming so'mdan qo'yib beramiz. Bahosidan tashqari ham доставка, установка sini ichida qilib beramiz. Tushundim. Bir Qara, lyustra uchun emas, shu kamida 4-5 lyustra olsalar, установка sini qilib beramiz. Qara, tushundim. Eng arzonini aytdik, eng qimmatini ko'rsating. Xalq bir ezasin ko'r. Bu eng qimmat lyustralarımızdan birisi. Bahosi 2 million 600 sotilgan. Sani kanaldan keladigan bo'lsalar 2 million 100 ming so'mga beramiz. 2 million 100 berasan. Ha. Yurtdoshlar, sizlarga nechuk lyustra обои kerak bo'lib turgan bo'lsa, Xon Dekor обои ga murojaat qilsangiz bo'ladi. Обои larni hozirgi kunda вообще arzonlatib berganlar. Ekrandagi nomerlar bilan telefonlashinglar. Lyustralarni необычный si eng arzon ham, eng qimmatini ham shundan topsangiz bo'ladi. Hamma xonangizni oladigan bo'lsangiz, скидка dan tashqari доставка, установка ni ham qilib beradilar. Xon Dekor обои ni manzilini diqqat bilan eshitib olasiz. O'zimiz Raysentrda ko'nachilar desangizlar ko'pchilik odam biladi. Yim bozorning orqasidan shu yo'ldan kelaverasangizlar, mana yozib qo'yibdina, Xon Dekor обои deb, ey, maksimalli foydalanib qolsangizlar, xudo xohlasa biz xursand bo'lamiz. Ekranda nomer qo'yibmiz. Telefonlashinglar, ishlaringizni bitirib beradilar.